Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugungi dezinfeksiya ish jarayonimiz Sirdaryo viloyati, Sirdaryo tumani, Ahmad ibn Malik jome masjidida dezinfeksiya ish jarayonlarini olib bormoqdamiz. Bugungi ish jarayonimizda asosiysi yog'och qurtlariga qarshi uchlamchi ishlov bilan beriladi. Ko'rib turganingizdek, birinchi ishlov jarayonimiz bu suyuqlik holatda sepilishi deyiladi. Ikkinchi ish jarayonimiz fumigatsiya usulida tabletka holatda beriladigani. Uchinchi ish jarayonimiz asosiysi tutun holatida beriladigan, fumigatsiya usulida beriladigan dori vosita hisoblanadi. Dezmax Pro uz jamoasini kuzatib boring, qo'limizdan kelgancha, Xudo xohlasa, keyingi ish jarayonlarimizni qo'yib boramiz. Rahmat hammalaringizga. Assalomu alaykum. Rustam aka, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Yaxshimi, charchamayapsizmi? Alhamdulillah, rahmat. Ishlaringiz zo'r. Qolmanglar endi. Ha, rahmat, salomat bo'ling. Xo'p, bizni masjidimizda qanday endi dezinfeksiya ishlari qanday ketyapti? Dezinfeksiya ishlari hozircha yaxshi. Hozir mana birlamchi ishlov jarayonini qilib bo'ldik. Xudo xohlasa, yana ikkilamchi ish jarayoni qoldi. Ikkita ish jarayonimiz. Birinchisi tabletka holatida fumigatsiya holati bo'yicha beriladigan dezinfeksiya ish jarayonimiz bor. Ikkinchisi, Xudo xohlasa, oxirgi etapda buni tuman holatida bug' izolyatsiya holati bo'yicha fumigatsiya usulida beriladi. Endi bu hozirgi qurt asosiy ommaviy holat bo'lib turibdi-da, birinchi o'rinda turibdi. Bu yog'och qurti deyiladi. Yog'och qurti asosiysi o'ris daraxtlarda, ya'ni archalarda ko'proq paydo bo'ladi. Qanday holatlarda? Ularni po'sti shilinmasdan yoki nam holatida qo'yilgan paytida, bular usti, yog'ochni usti archilmagan holatda tursa, xonani ichi dimlangan paytda bular faollashadi yana. Yana tuxum jarayoni ochib chiqishi boshlanadi. Ya Xudo xohlasa, 100% natija bilan qilib beramiz. Salomat bo'lingizlar. Hozircha pastki bino, ya'ni binoni ichki qismi, ya'ni hozir bajarilayotgan ishlaringiz, Xudo xohlasa, birlamchigina bajarildi. Ha, hozir birlamchigina bo'ldi. Hozir Xudo xohlasa, mana уже pastda bu birlamchimiz tugadi. Endi sababi hozir bu yoqda беззапахный holat bo'lgani uchun odamga zarari yo'q birlamchini. Bu 5 yilgacha turadi. Sepgandan keyin dori vositasi yopishib qoladi. Ertaga, misol uchun, biz tuxumni lichinkasini chiqarish maqsadida fumigatsiya usulida foydalaniladi. Fumigatsiyasini u foydalanishimizni sababi ichkaridagi karbonatli gaz holatida kirib borib, ichkaridagi lichinkani tashqariga chiqarishga majbur qilib, o'sha joyda o'ziga nobud qiladi. O'sha joyga nobud qilib beradi. U 100% natija bilan qilib beramiz, Xudo xohlasa. Salomat bo'lingizlar.